18 avgust sanasi va e'tiborimiz markazida Mahobatli Kongress Hall. Mamlakatning eng sara tadbirkorlari 1-2 ming milliardga aylantirayotgan, asosiysi xalqni ishli, daromadli qilayotgan biznes egalarini birlashtirgan manzil. Yangi g'oyalar, yangi tashabbuslar, yangi imkoniyatlar yangraydigan maydon. Prezidentning tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti bu. Boshlanishiga sanoqli daqiqalar qolgani sayin zaldagi harorat ko'tarilmoqda. Atmosfera ishbilarmonlarning o'zi kabi qaynoq, hayajon yuqori. Ko'rsatilgan ishonch, e'tirof uchun mas'uliyat karralariga ortayotgan lahzalar. Hech mubolag'asiz, bugun biznes olamida yilning kutilgan voqeligi. Bir yilda nimalar o'zgardi? Imtiyozlar qanday samara berdi? Muammolar yechildimi yoki topshiriqlar qog'ozda qoldimi? Tadbirkor o'sishi uchun bugun yana qanday to'siqlar bor? Ushbu uchrashuvni muloqotdan muloqotgacha bo'lgan faoliyat sarhisobi, yangi rejalar muhokamasi. Asosiysi, tadbirkorga o'z muammosini, taklifini bevosita davlat rahbariga aytish uchun ochiq, erkin minbar desak ham ayni haqiqat. Soat millari 12:00 dan o'tdi. Zalga prezident kirib kelmoqda. Hurmatli tadbirkorlar va ishbilarmonlar, xonimlar va janoblar, tadbirkorlar bilan ochiq muloqotga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashrif buyurdilar. Marhamat, kutib olamiz. Hurmatli biznes vakillari, ishbilarmon tadbirkorlar, bugungi tadbir ishtirokchilari. Bundan 2 yil oldin yaxshi bir tajriba, tadbirkorlar kuni arafasida ochiq muloqot shaklida sizlar bilan uchrashib, to'plangan muammolar, masalalarga birgalikda yechim topish amaliyotini yo'lga qo'ygan edik. Har bir uchrashuvimizdan keyin baribir natija bo'layapti. Bugun ham ma'lumman bir tarixiy kun bo'lish kerak. Ochiq aytsak, tahlikali zamonda yashayapmiz. Iqtisodiyotni barqarorligiga to'siq bo'layotgan, bizga bog'liq bo'lmayotgan muammolar ham ko'payapti. Agar sizlar bilan o'zimizni yo'limizda to'g'rilab, qonunlarimizni to'g'rilab olib, byurokratiya, korrupsiyani yo'q qilib, sizlarga muhit yaratsak, qo'ygan rejalarni albatta bajaramiz. Hurmatli tadbirkorlar, ochiq aytish kerak, so'nggi 3-4 yilda xalqaro maydondan bo'layotgan o'zgarishlar dunyo iqtisodiyotiga, shu jumladan milliy iqtisodiyotimizga ham katta ta'sir o'tkazyapti desak, bu ham haqiqat. Turli ziddiyatlar tufayli logistika va mahsulot yetkazib berish zanjirining uzilgani, hamkor mamlakatlar valyutasining qadrsizlangani, global miqyosda yuqori inflyatsiya oqibatida moliyaviy resurslarning qimmatlashgani kabi omillar ta'sirini tadbirkorlarimiz juda yaxshi biladilar. Bejiz 3-ta masalani ko'targanim yo'q. Albatta, bu sizlarga ta'sir ko'rsatyapti. Salbiy, ana shu salbiy ko'rsatishni oldini olish bo'yicha O'zbekiston sharoitida nima qilish kerakligini yechimini topib izlashimiz kerak birgalikda. Kelajakda bundan ham ko'p muammolar bo'lishi mumkin, oson bo'lmaydi degan ish bilan harakat qilsak, biz shunga tayyor bo'lsak, yo'limiz oson bo'ladi. Yo'l qo'yilgan kamchiliklardan to'g'ri saboq chiqarib, faqat oldinga intilsak, bizning mehnatkash xalqimiz, ishbilarmon tadbirkorlarimiz har qanday mashaqqatni albatta yengib o'tadi. Sizlarda ishonch bor, sizlarda intilish bor, niyatlaring buyuk. Shu bois dastlabki ochiq muloqotimiz ham aynan jahondagi iqtisodiy tanglik va noaniqlik avjiga chiqqan davrda o'tkazilgani bejiz emas albatta. Sababi bunday murakkab sharoitda muammolarni bevosita biznes vakillarining o'zidan eshitib, ularga birgalikda yechim topish, bu orqali tezkorlik bilan qaror qabul qilish eng to'g'ri yo'l ekanini hayotning o'zi isbotlab berdi. Misol uchun 2021 yilda bo'lib o'tgan ochiq muloqot natijasi bo'yicha 57 ta, o'tgan yilda esa 55 ta aniq tadbirkorlar tomonidan tashabbus ilgari surilgan edi. Ularning hisobiga biznesning yuritishda nima yengilliklar bo'ldi? Tadbirkorlar hayotida qanday ijobiy o'zgarishlarga erishildi? Birgalikda tashabbuslarimiz natijasi mamlakatimiz iqtisodiyotiga qanday ijobiy ta'sir qildi degan savolga bugun harakat qilamiz javob topishga. Birinchi,
O'tgan yili takliflar asosida biznes subyektlari mikro, kichik, o'rta va yirik toifalarga bo'lindi va ularning har biri bilan alohida yondashuvlar asosida ishlash tizimi birinchi marta O'zbekiston sharoitida yo'lga qo'yildi. Shu kabi tuman va shaharlar ham 5 ta toifaga ajratildi. 60 ta tumanga alohida soliq, kredit va moliyaviy yordam rejimi joriy qilindi. Natijada bu tumanlardagi tadbirkorlar o'tgan 6 oyda qariyb 1 trillion so'mlik imtiyozlardan foydalandi. Buning hisobiga 20 ta tumandagi tadbirkorlarning daromadi o'tgan yilga nisbatan 1.5-2 barobarga oshdi. Birinchi yarim yillikda 7 trillion so'mdan 11.5 trillion so'mga ko'paygan. Qolgan 40 ta tuman rahbarlari ham tadbirkorlar bilan yaqindan ishlab yaratilgan imkoniyatlardan samarali foydalanganda edi. 5-chi toifaga kiradigan tumanlar qolmasdi. 40 ta rayonda ham agar o'zgarish bo'lganda edi, hurmatli ijro organi rahbarlari, rayon, shahar hokimlari, viloyat hokimlari buni nazoratni qattiq qilib o'zini qiynaganda edi, bugungi ko'rsatishlarimiz mutlaqo boshqa bo'lar. Mana aytgan mana shu 7 trillion so'mdan 11.5 emas, kamida 30 trillion so'mga ko'paysa bo'lar edi. Lekin bo'laveradi deb yurgan odamlarimiz ham kam emas. Ikkinchi qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarish muddati qisqartirilib, o'tgan 1 yil ichida 6 ming ta korxonaga 20 trillion so'm qaytarib berildi. Bu ham kichkina raqam emas O'zbekiston sharoitida. Bundaqa tajriba bizda O'zbekistonda yo'q edi. Ayniqsa eksportdan valyuta tushumini kutmasdan qo'shilgan qiymat solig'ini intizomli korxonalarga qaytarib berish tartibi joriy qilingani natijasida 2 mingdan ziyod tadbirkorlar hisob raqamiga 7 trillion so'm kelib tushdi. Eng muhimi, ushbu soliq stavkasini 12%ga tushirganimiz hisobiga qo'shilgan qiymat zanjiri ishtirokchilari soni 26 mingtaga ko'payib, faoliyati soyadan chiqdi. Jami endi to'lovchilar O'zbekistonda 184 mingtaga yetdi. 2 yil oldin yo'q edi bu raqam. Yo'q edi, bunaqa narsa yo'q edi. Hamma soyada ishlash afzal ko'rardi. Lekin mandan savol bersalaring, ma'qulmi bu raqam? Menga noma'qul. Nimaga desangiz, hali juda katta imkoniyatimiz bor unda. Samarasiz soliq mexanizmlarini qo'llash oqibatida vujudga kelgan soliq qarzdorliklaridan voz kechganimiz hisobiga biznes ixtiyorida 2 trillion so'm qoldi. 3-chi, kredit berishda aylanmadagi tovarlar, eksport shartnomalari, akkreditivlar va kelgusi tushumlardan ham garov ta'minoti sifatida foydalanish tizimi yaratildi. Bu imkoniyatdan foydalangan tadbirkorlarimiz agar 1 milliard dollar kredit berildi. Bu ham haqiqat. Bu ham o'zimizning yutug'imiz, lekin yana yuqoriroq bo'lishi mumkin edi agar yo'limizda g'ovlar bo'lmasa, korrupsiya hali bor, men bu to'g'risida ham hali gapiraman. Byurokratiya bor, joylarda hali tushunmovchiliklar bor. Soliqchilar hali dunyoqarashi o'zgarmagani tadbirkorni hali siz deb qaramayapti bizni jamiyatimiz. Bu ham haqiqat, buni ham inkor qilish kerak emas. Shuningdek, mikro moliyalashtirish tashkilotlarini ochish tartibini oson qildik. Buning natijasida mamlakatimizda banklarga muqobil kreditlar bozori paydo bo'ldi. Natijada so'nggi 1 yildan bunday tashkilotlar soni 1.5 barobarga, ular ajratgan kredit miqdori 3 barobarga oshdi. 1 yilda nobank tashkilotlar 3 trillion so'm kredit berdi. Biz boshqona hududida qayta ishlash tizimini soddalashtirdik. Natijada ushbu boshqona rejimidan foydalanuvchi tadbirkorlar soni 2 barobarga ko'paydi. Misol uchun 1 yil ichida ushbu imkoniyat orqali 455 million dollarlik mahsulot eksport qilindi. 110 million dollarlik qo'shilgan qiymat mahsuloti yaratildi. 4-chi, ilgari yangi tadbirkorlar uchun kirish qiyin bo'lgan 119 ta faoliyat bo'yicha litsenziya va ruxsatnomalar bekor qilindi yoki xabardor qilish shakliga o'tkazildi.
birgina respublika hududida yuklarini avtomobilda tashish kabi faoliyat bo'yicha litsenziyalarni bekor qilish hisobiga yuk tashish hajmi 1,5 baravarga oshdi. 5-chi, to'g'ri ishlaydigan soliq to'lovchilar faoliyatida tekshiruvlar keskin qisqarganini sizlar o'zlaring sezyapsizlarmi, yo'qmi? E'tibor bering. 2023 yil 6 oyida tekshiruvlar o'tgan yilga mos davriga nisbatan 40% ga kamaygan. Tekshiruv soni o'tgan yildagi 104 mingtadan 64 mingtaga tushgan. Ya'ni tadbirkorlarimiz to'g'ri ishlash soyada ishlashdan afzal ekanini tushunib yetmoqda. Shuning uchun ham soliq hisobotlarini topshirish va kameral tekshirish natijalari bo'yicha moliyaviy jarimalar qo'llanishi bekor qildik. Umuman o'tgan 1 yil ichida kichik tadbirkorlar soni 40 mingtaga ko'paydi. Hozir ular 490 mingtaga yetdi. O'rta tadbirkorlar soni 2 mingtaga oshib 10 mingtaga yetdi. Yirik korxonalar soni esa 1 yilda 400 taga ko'payib 1,5 mingta bo'ldi. Berilgan yengilliklardan foydalanib 1 yilda 155 ta korxonaning yillik aylanmasi 100 million dollardan oshdi. Kiritilgan yillik xorijiy sarmoyalar hajmi esa ilk bor 10 milliard dollarga yetdi. 2017 yilga nisbatan 3 baravarga ko'p. Bo'lib o'tgan ochiq muloqotdan keyin so'nggi 2 yilda korxonalarimiz tomonidan 25 milliard dollarlik mahsulotlar eksport qilindi va avval import qilingan 10 milliard dollarlik mahsulotni o'zimizda ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Hurmatli biznes vakillari, yuqoridagi qayd etilgan barcha natijalarimiz tashabbuskor, ishbilarmon va fidoi tadbirkorlarimizning mehnati bilan bo'lmoqda va biz buni yuksak albatta qadrlaymiz. Shu munosabat bilan ushbu yutuqlarga erishda katta hissa qo'shib kelayotgan yangi g'oyalar tashabbuskori bo'lgan kichik tadbirkorlarimizga, iqtisodiyotimiz lokomotivi bo'lgan o'rta biznes vakillariga minglab ish o'rinlarini yaratib, odamlarimizni daromadli qilayotgan yirik korxonalar rahbarlariga, bozorlarimizga baraka olib kelayotgan klaster fermer va dehqonlarimizga o'zimning samimiy minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Bir guruh tadbirkorlarimizning mamlakatimiz taraqqiyotiga qo'shgan hissalarini yuksak e'tirof etib, ularning 44 nafarini orden va medallar bilan 126 nafarini faol tadbirkor ko'krak nishoni bilan taqdirladik. Fursatdan foydalanib, ushbu e'tirofga sazovor bo'lgan tadbirkorlarimizga yana bir bor chuqur tashakkur bildirib va sizlarning saflaringizni kun sayin oshib borishga astoydil men ishonaman va fursatdan foydalanib yana bir marta ularni tabriklashga ruxsat etdinglar. Orden medal olganlarimiz bilan uchrashib, ochiq aytsam men kuch oldim. Ularning gaplari, ularning niyatlari, ularning istaklari mana shu Navoiy viloyatidan Dilrabo degan qizim mana ikkitagina mashina bilan ish boshlaydi tikuv deyaptilar. Hozir deydi menga mani shu Konimex rayonida 500 kishini ishlatyapman dedi. Xudo xolasa kelgusi yil 1000 ta ayollarni ishlataman deyapti. A mundaqalarga tasonna aytsak bo'ladi-ku hammalaringga. Shuning uchun Dilraboxon, sizni timsolingizda avvalambor mana shu ayollarimizga oxirgi yillarda bergan e'tiborimiz, qilayotgan sharoitlarimiz natijasini beryapti. Ayolni baxtli qilsak, oila baxtli bo'ladi. Oilani baxtli qilsak, jamiyat baxtli bo'ladi. Shuning uchun men sizga yana bir marta rahmat demoqchiman. Siz orqali butun mana shu bugungi uchrashayotgan tadbirkorlarimizga, respublikada studiyada o'tirgan sizlar hozirgi men mana shu uchrashuv davomida ham aytdim, bu bundan oldingi sizlar hozirgi hayotimizda qahramonlarisizlar.
nima qatsangiz o'zlaringni gaplaringni baralla aytib men hech qachon unutmayman bu vadamni ikkitagina ishchini ta'minlagan tadbirkorni yelkamda ko'taraman deb va'da berganman hech qachon buni unutmayman yelkamda emas butun vujudimda ko'tarish tayyorman bironta mahallaga borganimizda shu tadbirkorlarda hozirgi hayotimiz qahramonlari degan rasmni ko'rmayapman maktablarimizda oliygohlarimizda tadbirkorlar bilan uchrashuvlar ham yo'q shuning uchun biz yangi bir tashabbusni agar sizlar qo'llab quvvatlashlaring bosh vazir bilan senator rahbarimizga biz taklif qildik bir yangi bir qonunni amalga oshirib buni qonunlashtirsak men o'ylayman bu to'g'ri bo'ladi Men mana shu birinchi kundan aytgan bor. Xalqimiz boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi. Xalqimiz boy bo'lmasa, davlat hech qachon boy bo'lmaydi. Lekin xalqimizni kim boy qiladi? Tadbirkor boy qiladi. Shuning uchun bularni mana shu namuna qilib mahallalarimizda rasmlarini ochib, ularni yoshlar bilan uchrashuvlar qilib, yoshlarga shu tadbirkorlik muhitini mana shunga sazovor bo'lish nuqtai nazaridan tarbiyaviy nuqtai nazardan ko'proq uchrashuvlar qilsak joylarda bu ham men o'ylayman to'g'ri bo'ladi aziz vatandoshlar bir narsani tan olish kerak 7 yillik say harakatlarimiz natijasida yangi o'zbekistonning yangi tadbirkorlar sinfi albatta shakllandi xabaringiz bor bu yil siyosiy tadbirlarga boy yil bo'ldi boshlangan islohotlarimiz ortga qaytmas tus olishini kafolatlash maqsadida xalqimiz yangilangan konstitutsiyani qabul qildi. Eng muhimi bosh qomusimizda ilk bor qulay investitsiya va ishbilarmonlik muhitini ta'minlash, mulk daxlsizligi, bozor munosabatlarini rivojlantirish va halol raqobat uchun shart-sharoitlar yaratish, sud mustaqilligi bo'yicha davlat o'ziga aniq majburiyatlarni oldi. Saylovoldi uchrashuvlarda aytilgan katta-katta marralarni ro'yobga chiqarish uchun kelgusi 7 yillik islohotlarimiz dasturi loyihasi avgust oyi boshida keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Muhokamalarda 1 milliondan ortiq taklif va mulohazalar bildirildi. Bunda tadbirkorlarimizda yurtimizning kelgusi taraqqiyoti uchun muhim ko'plab yangi-yangi tashabbuslar kelib tushgani bizni albatta quvontiradi bergan shu takliflari juda muhim juda kerak albatta uni inobatga olamiz shu bilan birga biz barcha masalalarni hal qildik deb ayta olmaymiz biznesga yangi imkoniyatlarni yaratish sharoitlarini yanada kengaytirish bo'yicha hali oldimizda qiladigan ishlarimiz juda ko'p yaratganning bizga marhamat qilgan har bir kuni barchamiz uchun yangi imkoniyat Gap nima haqida ekanini tadbirkorlarimiz hammadan ham yaxshi tushunadilar deb bilaman. Bundan unumli foydalanib, imkoniyatni natijaga aylantirish uchun barchamiz tinimsiz izlanishimiz, yangi g'oya va tashabbuslardan qo'rqmasdan yanada ko'proq mehnat qilishimiz to'g'ri keladi. Hurmatli tadbirkorlar, ushbu muloqotimiz arafasida tadbirkorlarimizdan 6000 ga yaqin murojaatlar kelib tushdi. Ular ko'targanlikni kengaytirish jami murojaatlarining 26% biznesni joy va infratuzilma bilan ta'minlash 21% soliq tizimini soddalashtirish tekshiruvlar va ortiqcha byurokratiya keskin qisqartirish bilan bog'liq masalalar kelib tushgan raqamlarni ko'rib bilasizlarmi birinchi bergan savolim nima bo'ldi nima uchun murojaatlar soni o'tgan yildan kam lekin taklif va tashabbuslar bilan birma-bir tanishib bir narsaga amin bo'ldim. Oldingi ochiq muloqotlarga tayyorgarlik davomida ko'tarilgan masalalarning 80% individual xususiyatga ega bo'lgan ko'plab masalalar bor edi. Ularni uchrashuvgacha ko'p masalalarini 60-70% joyida hal qilgandik. Lekin bu safar 70% tadbirkorlarimiz tizimli muammolarining yechimi bilan taklif qilishmoqda. Tadbirkorlarimiz faqat o'ziga emas, butun sohaga naf keltiradigan masalalarni ko'tarayotgani albatta meni quvontirdi. Ochiq muloqot natijalari bo'yicha qabul qilinadigan qarorlarda bularning barchasi albatta inobatga olinadi. Endi sizlardan kelib tushgan takliflar asosida eng muhim yangi tashabbuslarga to'xtalsam, undan keyin bevosita muloqotga o'tsak, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Birinchi yo'nalish kichik biznesga yangi imkoniyatlar. Ma'lumki, kichik biznes bu mahallaga, tumanga yangi muhit olib kiradigan odamlarimizga
shijovat berayotgan katta kuchdir. Iqtisodiyoti jadal rivojlangan aytganimda ko'plab davlatlarda ish o'rinlarining 70-80% shu soha vakillari tomonidan yaratilmoqda. Barcha nufuzli kompaniyalar tarixi ham aynan kichik va o'rta biznesdan boshlangan. So'nggi yillarda mamlakatimizda mikrobiznes va oilaviy tadbirkorlikning rivojlantirish bo'yicha katta amaliy ishlar qilindi va qilinayapti. Dastur orqali mikrobiznes moliyaviy qo'llab-quvvatlash har yili 1 milliard dollardan ziyod mablag' yo'naltiryapmiz. Natijada bugun har bir mahalla kesimida 50 nafar yangi tadbirkorlar paydo bo'lib, minglab doimiy ish o'rinlari yaratilmoqda. Lekin kichik biznesni manzilli qo'llab-quvvatlash, ularga zarur shart-sharoitlar yaratish borasida muammolar yechilmagan masalalar bor desak, bu adolatdan bo'ladi. Bu yil boshida kichik biznes toifasiga kimlar kirishini aniq belgilab oldik. Endi kichik tadbirkorlarning oyoqqa turib olishi va faoliyatini kengaytirish uchun mutlaqo yangi yondashuvlarni joriy qilishimiz hayotni o'zi majbur qilyapti. Bunda ushbu soha vakillarini tadbirkorlikka o'qitish, ularga loyiha qilib berish, faoliyatini moliyalashtirish, mahsulotlarga bozor va biznesiga sheriklar topish bo'yicha yaxlit yangi tizim yaratiladi. Avvalambor kichik biznesni o'qitishimiz kerak. Qanday og'ir bo'lmasin, mana shu tadbirkorlar palatasi rahbariyati, hokimlar mana shuni hammasi yozib olish. O'qitish. Hamma yerda aytganimdek, najot o'qitishda, ta'limda. Buning uchun eng avvalo qishloq qurilish bankini biz yangi biznesni rivojlantirish bankiga aylantiramiz. Faqat shu yo'nalish bilan shug'ullanadi. Nimaga desangiz, ko'p gapirish mumkin. Eng katta masala moliyalashtirish masalasini, arzon kredit, o'qitish, sharoit yaratish, sherik bo'lish bo'yicha bitta davlat banki moliyasi bilan, puli bilan mukammal shu kichik biznes bilan shug'ullanadi. Men o'ylayman, bu juda to'g'ri bo'ladi. Ushbu yangi bankning faoliyati ham, ishlash uslubi va moliyalashtirish mexanizmlari ham mutlaqo yangicha bo'ladi. Jumladan bank huzuridagi har bir hududda jami 14 ta kichik biznes markazlari tashkil etiladi. Oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida tajriba orttirgan 500 mingdan ziyod mikrobiznes vakillari bor. Jami 1.6 million aholi dasturda qatnashgan. Endi 9400 ta mahalladagi hokim yordamchilari o'z hududida mikrodan kichik biznesga o'smoqchi bo'lgan 3-4 nafar tadbirkorni har oyda shu markazda o'qitib boradi. Markazlar esa tashabbuskor biznes loyihalarini ishlab chiqishga o'sha 3-4 ta odamga ko'maklashadi. Yangi loyiha qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlarni o'z hisobidan o'qitadi. Davlat o'qitadi endi. Davlat bunga pul beradi. Har bir rayonni hokimi xalqni oldida ochiq-ochiq gaplashgan. Mana men bu yil shunchani o'rgataman, shuncha narsa qilaman. Nimaga bitta ayol boshi bilan konimexta shunda 1000 ta ishchi joy yaratgan qizlarimiz bor, sizlar qilolmaysizlar. Nimaga desangiz, sizlarga ko'plarimiz befarq. Bir oy ichida 200 ta rahbarni ishdan oldik. 200 tadan ko'proq. Nimaga aravan tortmayapti? Nimaga bugungi hayotga munosib emas, bo'laveradi deb yashayapti. Tahlil qilmaydi. Dunyoda nima bo'layapti, qanday raqobat bosib kelyapti. Bu raqobatga qachon munosib bo'lamiz degan savolga javob topmayapti. Shuning uchun biz ular bilan majbur bo'layapmiz xayrlashishga. Biznes rivojlantirish banki o'z hisobidan yangi loyihalarni qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlarni o'qitadi. Yangi loyihalarga zarur mutaxassislarni kerak bo'lsa chetdan jalb qiladi. Shunga ham pul beramiz. Tadbirkorlar uchun buxgalteriya, soliq audit nima degani, marketing nima degani, huquqiy xizmatlarni ko'rsatishni joriy etamiz. Ikkinchidan, hududlardagi kichik biznes markazlarida o'qigan tadbirkorlarning loyihalarini eng qulay shartlarda moliyalashtirish yo'lga qo'yiladi. Bunda kichik biznes loyihalarini 10% ga tadbirkor investitsiya kiritsa agar,
45% biznes rivojlantirish banki o'zi kiradi. Qolgan 45% uchun davlat ko'magidagi alohida resurs beramiz. Ushbu maqsadlar uchun tadbirkorlik yilida bankning o'zi 500 million dollar olib keladi, davlat yana shuncha 500 million dollar miqdorda mablag' ajratadi. Bu 1 milliard dollar degani. Birinchi galda yetadimi yo'qmi? Men o'ylayman, yetadi. Kreditlar tadbirkorlarga 5-7 yil muddatga imtiyozli shartlar asosida beriladi. Ushbu mablag'larning 200 million dollari bo'yicha kredit liniyalari 1-oktyabrdan ochiladi. O'z biznesini yo'lga qo'ya olgan kredit va soliq tarixi toza bo'lgan tadbirkorlarga faoliyatini yangi bosqichga olib chiqish uchun kredit olishdagi garov talabi 50%ga kamaytiriladi. Loyihani yurgizishda qo'shimcha resursga ehtiyoj bor korxonalarga mavjud kreditga qo'shimcha mablag' ajratishga ruxsat beriladi. Bunga yiliga qo'shimcha 1 trillion so'm ajratiladi. Shuningdek, loyiha doirasida olib kerilayotgan asbob-uskunalarni sug'urtalash, xomashyo va materiallarni sertifikatlash xarajatlari markazlar tomonidan qoplab beriladi. Dasturda ishtirok etayotgan kichik biznes korxonalar faoliyatini 3 yilgacha tekshirishga yo'l qo'yilmaydi. 3-dan kichik biznes markazlari ko'magida loyiha tashabbuskori va yirik davlat korxonalari bilan kooperatsiya aloqalari o'rnatiladi. Bunda yangi korxonalarda zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish, xodimlar malakasini oshirish va mahsulotlarni realizatsiya qilishga markaz yordam beradi. Shu bilan birga ushbu korxonalarga davlat xaridlari tizimida o'zi ishlab chiqargan mahsulotlarni 2 yil davomida to'g'ridan-to'g'ri shartnoma bilan sotishga ruxsat beriladi. 4-dan kichik biznes markazlarini boshqaruvga xususiy sheriklik ham jalb qilinadi. Ushbu tadbirkorlarga biznesni rivojlantirish bankiga ulushdor bo'lib kirishga ham huquq beriladi. Shuningdek, markazlarga xorijiy mutaxassislarni ham jalb qilamiz. Bunda biznes konsultant, muhandis texnolog, dizayner, mehmonxona boshqaruvchisi, marketolog, agronom, veterinar, urug'shunos kabi xorijdan jalb qilingan mutaxassislarga O'zbekistonda ishlash uchun ruxsatnoma berish muddati hozirgi 1 yildan 3 yilga uzaytiriladi. Ishlashga ruxsatnoma to'lov esa hozirgi 10 million so'mdan 330 ming so'mga tushiriladi. Ularga hududiy mehnat organidan ishga jalb etish maqsadida muvofiqligi to'g'risidagi xulosa olish talabi yo'q qilinadi. 5-dan yangi tizimni joriy qilish bo'yicha alohida qonun ham qabul qilamiz. Bunda markaz bilan hamkorlikda kichik biznes loyihalarini amalga oshirish bilan bog'liq barcha jarayonlar soddalashgan tartibda belgilanadi. Albatta, bank ham, markaz ham yangi loyiha daromad keltirib tadbirkor faoliyati rivojlanishidan manfaatdor bo'lishi zarur. Shuning uchun yangi kichik biznes loyihasi ishga tushgach 2 yil davomida ulardan tushadigan barcha soliqlar biznesni rivojlantirish bankining aylanma mablag'i uchun o'tkazib beriladi. Ya'ni tadbirkor qancha ko'p daromad topishdan bank manfaatdor bo'ladigan yangi tizim yaratiladi. Eng asosiy ushbu dasturda istalgan davlat va xususiy bank ishtirok etishi o'zlari ham resurs jalb qilishi mumkin bo'ladi. Banklarning dastur doirasida olgan foydasi soliq bazasidan chegirib tashlanadi. Shunda tadbirkorlarda ham, banklarda ham manfaat va raqobat foyda bo'ladi. Buning uchun Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, xalqaro moliya korporatsiyasi va boshqa xalqaro moliya tashkilotlaridan yana 500 million dollar jalb qilamiz. Maqsadimiz 1 yil ichida kamida 150 mingta kichik biznes subyektlarini oyoqqa turg'azish,
kamida 25 mingta o'rta korxonalarga aylantirish kichik biznesni sohaga eng kamida 250 mingta yangi doimiy ish o'rinlarini bemalol yaratsak bo'ladi. Ikkinchi yo'nalishimiz o'rta biznes barqaror iqtisodiy o'sish garovi. Hurmatli biznes vakillari, iqtisodiyotimizni yangi texnologiya va innovatsiyalarga asoslangan sifatli hamda raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqaradigan muhim bug'uni bu o'rta biznes. Lekin hozir o'rta biznes uchun sharoitlar yetarli emas desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Faqatgina tadbirkorlik jamg'armasi tijorat kreditlarga kafillik yoki kompensatsiya berib kelyapti. U ham barchaga emas. Shu bois biz kichikdan o'rta biznesga o'tish istagida bo'lgan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ham yangicha yondashuvlarni yo'lga qo'yamiz. Bu borada biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mavjud jamg'armalarning faoliyatini ham ish uslubini ham tubdan o'zgartiramiz. Endi tadbirkorlik jamg'armasi bosh vazir o'rinbosari Qo'chqorov bunga mas'ul. Xizmat ko'rsatish, yashil va energiya samarador loyihalarga moliyaviy yordam ko'rsatishga tadbirkorlik jamg'armasidan pul beramiz. Sanoat rivojlantirish jamg'armasi Hajjayev sanoat loyihalari uchun mas'ul bo'ladi. Biz jamg'armalarni boshqarishga malakali xorijiy menejerlarni ham albatta olib kelamiz. Ushbu jamg'armalar byudjet mablag'lari bilan cheklanib qolmaydi. Ularga mustaqil investitsiya jalb qilish vakolati ham beriladi. Bu orqali kelgusi bir yil ichida ushbu jamg'armalar o'rta biznes uchun qo'shimcha yana 1 milliard dollar mablag' olib keladi. Birinchidan, biz driver tarmoqlarda istiqbolli loyihalarni amalga oshirish uchun sanoat rivojlantirish jamg'armasini tashkil etib, dastlabki bosqichda unga 200 million dollar ajratdik. Jamg'arma 1 sentyabrdan boshlab yangi loyihalarni moliyalashtirish uchun xorijiy valyutada 5%, milliy valyutada 10% stavkada 10 yil muddatga kredit ajratadi. Sanoat korxonalariga 1 yil muddatgacha xorijiy valyutada 4%, milliy valyutada 10% stavkada aylanma mablag' taqdim etadi. Bunda olib keladigan asbob-uskuna uchun 15%lik avans to'lovlari ham jamg'arma tomonidan kredit qilib beriladi. Marketing, loyihalashtirish, xorijiy mutaxassislar jalb qilish xarajatlarining 20 ming dollargacha qismiga kompensatsiya to'lanadi. Ikkinchidan, sanoat ipotekasi tizimi yo'lga qo'yilib, tadbirkorlarga tayyor biznes shaklida ishlab chiqarish maydonlari qurib beriladi. Jumladan har bir viloyatda kamida 3tadan yangi sanoat zonalarini tashkil etiladi. Bundan tashqari, sanoat zonalarida ishlab chiqarish obyekti ishga tushirilib, investitsiya majburiyatlari bajargandan so'ng yer maydonlarini xususiylashtirishga ruxsat beriladi. 3-dan, oxirgi yillarda katta-katta investitsiya dasturlarini amalga oshirish hisobiga mamlakatimizda 20 mingga yaqin zamonaviy uskunalarga ega korxonalar barpo etildi. Bularning yarmi o'rta korxonalardir. Bu korxonalar faoliyatini kengaytirish uchun ularga yangi investor va brendlarning jalb qilishga ko'maklashishimiz zarur. Agar yangi investor va brendlar kelmasa, yo'nalish bo'lmaydi, bozor topolmaymiz. Shu bois, endi agar korxona xorijiy brend investor bilan kelishuvga erishsa, unga yangi tashkil qilingan sanoat jamg'armasi 25%gacha kapitaliga sarmoya bilan kirish mumkin bo'ladi. To'rtinchidan, tadbirkorlik jamg'armasi iqtisodiyotimizning yana bir drayveri bo'lgan xizmatlar sohasiga mas'ul bo'ladi. Jamg'armaga salohiyatli o'rta biznes korxonalariga ulushdor bo'lib kirishga vakolat beriladi. Buning uchun joriy yilda jamg'armaga qo'shimcha 25 million dollar, kelgusi yilda yana 100 million dollar alohida mana shu jamg'armaga qo'shimcha ajratiladi. Shu bilan birga jamg'arma tomonidan o'rta biznes uchun xorijiy valyutadagi kreditlarga ham kafillik beriladi. Jamg'arma turizm,
savdo va servis sohalarida xizmatlar ipotekasi tizimini joriy qiladi. Endi mehmonxona, restoran, savdo kompleksi, avtoturargoh, yoqilg'i shoxobchasi, kemping kabi obyektlarning tayyor loyihalarini tadbirkorlarga taklif etiladi. Shuningdek, jamg'arma tadbirkorlarga xizmat ko'rsatish obyekti uchun yer sotib olish, bino inshootlar qurish va aylanma mablag' uchun ham resurs ajratadi. Shu bilan birga korxonalarda yashil texnologiyalar joriy qilish uchun xorijiy hamkorlarimizdan 100 million dollar jalb qilinadi. Bu ikkita yangi tizim 1 oktyabrdan to'laqonli ishga tushiriladi va kelgusi 1 yilda o'rta biznesga, sanoat sohasiga 2000 ta va xizmatlarga 10 000 ta yangi loyihalar moliyalashtiriladi. Agar birgalikda astoydil ishlasak, ushbu yangi imkoniyatlar hisobidan qo'shimcha 1 milliard dollarlik xizmatlar, 5 milliard dollarlik yangi mahsulotlarni ishlab chiqib, 350 000 yangi ish o'rinlarini bemalol tashkil qila olamiz. Zamon o'zgaryapti, talab o'zgaryapti. Yangi O'zbekistonga yangi tashabbuslar, yangi takliflar, yangi yo'nalishlar, mana shu kichik va o'rta biznesni rivojlantirmasak, biz tadbirkorlikda rivojlanmaymiz. Raqobat bo'lmaydi. Ana shuni sizlar hammalaring bilishlaring kerak. 3-chi yo'nalish yangi bozorlarga sifatli va raqobatbardosh mahsulot bilan chiqish. Aziz do'stlar, shubhasiz so'nggi yillarda bunga e'tibor qaratib, ishlab chiqarish hajmini 1.5 baravarga oshirganimiz iqtisodiyotimizda yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlandi. Bir narsani to'g'ri tushunishimiz zarur. Biz ayrim mamlakatlar kabi neft, gaz resurslarini sotish hisobiga yuqori iqtisodiy o'sishni ta'minlay olmaymiz. Mana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Bizda bunday resurslar yo'q. Bori ham xalqimiz ko'payapti, o'zimizga kerak. Chetga sotolmaymiz. Biz bu ishda ko'p ishlar qilyapmiz. Xudo xolasa, bu yil xalqimiz sezadi qish paytida nima qilgan ishlarimizni. Lekin yana bir marta aytaman, neft, gaz resurslarini sotish hisobiga yuqori iqtisodiy o'sishni ta'minlay olmaymiz. Bizni neftimiz ham, gazimiz ham siz kabi tashabbuskor, ishbilarmon tadbirkorlar xomashyodan yaratayotgan yuqori qiymatli va sifatli mahsulot. Yana bir marta xomashyodan qo'shimcha qiymat bu degani bozor va ishchi joy yaratmoqchimiz. Ana shuni hech qachon unutmashligimiz kerak. Shu bois mahsulotlarimiz tashqi bozorlarga sifatli, talabgorligi yuqori va raqobatbardosh bo'lishi kerak. Buni natijasiga erishish uchun ishlab chiqarishni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqib, keskin o'sish qilishimiz vaqtni o'zi bizni majbur qilyapti. O'tgan yilgi ochiq muloqotda yangi O'zbekiston raqobatbardosh mahsulotlar yurti dasturini boshlagan edik. Dastur doirasida 100 ta yetakchi eksportchi korxonalar tanlab olinib, ularga kredit, soliq, boshqona bo'yicha alohida rejim joriy qilindi. Natijada joriy yilda bu korxonalar eksporti 1.5 baravarga ko'payib, 1.2 milliard dollarga yetkazishimiz zarur. Umuman eksportni qo'llab-quvvatlash hisobiga so'nggi 4 yilda bunday korxonalar soni 4.5 mingtadan 7200 taga ko'paydi. Chetga sotilayotgan mahsulotlar turlari 1.5 mingtadan 3 000 taga oshib, geografiyasi 139 ta mamlakatdan 164 taga kengaydi. Tashqi bozorlarga tayyor mahsulot sotish hajmi 2 baravarga, bunda tovarlar eksporti ulushi esa 50%dan 65%ga oshdi. Shu bilan birga xalqaro maydondagi vaziyat hisobiga logistika xarajatlari 3-4 baravarga oshib ketdi. Shu bois biz eksportchi korxonalarni qo'llab-quvvatlashni ishchi yil davom ettiramiz. Ular uchun moliyaviy imkoniyatlarni yanada kengaytirishimiz shart va zarur. Bunda logistika xarajatlarini kompensatsiya qilishga qo'shimcha 100 million dollar yo'naltiramiz. Shuningdek, mahsulotlarni xorijda sertifikatlash, xalqaro standartlarni joriy qilish va bu borada mutaxassis tayyorlashga yana 25 million dollar ajratamiz. Biz yangi O'zbekiston raqobatbardosh mahsulotlar yurti dasturini joriy yilda
devam ettiramiz ve bu dasturlar bilen kamrap oladigan korxonalar sonunu 500 tage yetkizishimiz zarur. Ular uchun dasturda barcha imtiyozlar devam ettiriladi. Eksportni kengaytirish bo'yicha yana bir katta imkoniyat bu nufuzli xorijiy brendlarni mamlakatimizga jalb qilish hisoblanadi. Misol uchun yillik bozori 100 milyard dollardan oshadigan dünyanın en mashhur 50 ta brendi korxonalarimiz bilan ishlashga katta qiziqish bildirmoqda. Topshirig'imga ko'ra ishchi guruh Ispaniya, Germaniya, Polsha, Turkiyaning yirik brendlari bilan muzokaralar o'tkazib keldi. Ular mahalliy korxonalarimizga 3 milyard dollarlik buyurtma berishga hozirning o'zida tayyor. Buning uchun ular so'rayotgan 3 ta eng muhim masala xalqi berimishimiz zarur. Birinchisi ishlab chiqarish, xalqaro standartlar, ekologiya va sertifikatlash talablarini joriy qilamiz. Buning uchun mahalliy korxonalarimizga mutaxassislarni ularning talabi asosida o'qitishimiz zarur. Ikkinchi, mahalliy korxonalarimizdagi ishchilarga munosib mehnat sharoitlarini yaratib berishdi, ular kelib ko'rmoqchi. Uchinchi, brendlarning mahsulotlari olib kirish va eksport qilish uchun qulay boshqona rejimini ular talab qilyapti. Shuning uchun 3 ta masalani ham standart, ekologiya sertifikatlash, ishchilarga munosib sharoit yaratish, boshqonada qulay rejim yaratishdi. Biz albatta qaror bilan yana bir marta eksportchi shu brendlarni olib kelgan tashkilotlarga har kerak bo'lsa har birlaring bo'yicha alohida qaror ham qabul qildiramiz. Bellaringni mahkam bog'lasalaring, biz sizlarga ko'makchi bo'lamiz. Yirik brendlarni jalb qilgan korxonalarga 50 million so'mdan grant ajratamiz. Misol uchun Germaniyaning Diesel brendi jalb qilgan Namangandagi Fazman tekstil korxonasi rahbari Nemat Fazliddinov hamda AQShning Nike brendini jalb qilgan Andijondagi Sino International korxonasi rahbari Fan Rong Huanga bugundi o'zida birinchi bo'lib grant berishga taklif qilaman. Men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. O'ylaymanki, xalqaro bozorga chiqmoqchi bo'lgan tadbirkorlarimiz bu takliflarni qo'llab-quvvatlaydilar. 4-chi yo'nalish yuqori daromadli korxonalarni ko'paytirishimiz. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, bugungi uchrashuvda yangi bir tashabbusni ilgari surmoqchiman. Xalqaro konsultantlarni jalb qilgan holda elektrotexnika, to'qimachilik, charm poyabzal, zargarlik, qurilish materiallari, mebelsozlik, polimer, kimyo va oziq-ovqat sanoati bo'yicha 140 tada tayyor loyiha ishlab chiqildi. Qo'llaringda kitobcha bor, to'g'rimi? Bu yangi tashabbus. Agar bugun qaysilaring palon bandini men bajaraman desalaring, sizlarga yo'l ochib beramiz. Ushbu loyihalarning jami qiymati 10 milliard dollarga teng bo'lib, ularda 60 mingga yaqin ish o'rinlari yaratish, yiliga 5 milliard dollarlik mahsulot ishlab chiqarish va kamida 2,5 milliard dollarlik eksport qilish ko'zda tutilgan. Mazkur 140 ta loyihani elektron platformaga qo'yilib, tadbirkorlarga ochiq oshkora shartlar asosida taklif qilinmoqda. Bu yerda o'tirgan tadbirkorlar orasida dasturga ishtirok etishga kim qiziqish bildirsa, hozirning o'zida ular bilan shartnoma qilishga tayyormiz. Ularga joyi ham, mablag'i ham, infratuzilmasi ham hozirning o'zida hal qilib beriladi. Dasturga kirgan korxonalarga sanoat rivojlantirish jamg'armasi hisobidan 10 yil muddatga past foizli kredit ajratiladi. Kelgusi yil ochiq muloqotda ushbu korxonalarning birgalikda albatta ishga tushirish kerak. Ma'qulmi bu sizlarga 140 ta? Bir oyda bir marta sizlar bilan bosh vazir va viloyat hokimlari o'zlari shug'ullanadi. Sizlarga hamma narsani yo'l yo'riqlarini ochib, imkoniyat yaratib, namuna qilib beramiz. Ertadan boshlab qarorni tezlashtirib beramiz. Ma'qul sizlarga. Endi 5-chi yo'nalish. Sodda soliq ma'murchiligi va byurokratiya korrupsiyani yo'q qilish.
Kadir dostlar, mamlakatımızda kança tadbirkorlar ko'p bo'lsa, ular yanada ko'proq daromad qilsa, albatta davlatimiz ham shuncha boy bo'ladi. Sizdek shijoatli, ishbilarmon, tashabbuskor, fidoi tadbirkorlarimiz safi karra-karra kengayishdan barchamiz birdek manfaat, davlat, xalq, prezident juda manfaatdor. Men sizlar bilinglar yana bir marta. Men sizlarni eng yaqin do'stlarim deb bilaman. Bir narsani bilinglar, har safarda orqalaringdan prezident turibdi. Qo'rqmanglar, orqaga qaramanglar, faqat oldinga, olg'a qilib yurishlaringni men sizlardan juda katta mamnuniyat bilan iltimos qilmoqchiman. Shu bois biz tadbirkorlarga soliq yukini ko'paytirish emas, balki ularni qo'llab-quvvatlash orqali soliq bazasini kengaytirishimiz kerak. Mahsulotni ko'paytirishimiz kerak, sharoit yaratishimiz kerak. O'tkazilgan so'rovlarda, mana bu ham adolatli so'rov, 62% tadbirkorlarimiz soliq sohasidagi islohotlarimizni ijobiy baholagan. Lekin biznes vakillari soliq tizimidan, soliqchilar faoliyatidan qanchalik rozi degan savol meni juda qiynaydi. Men o'ylayman, sizlarni ham qiynaydi. Murakkab soliq ma'murchiligi, biznesga ortiqcha aralashish, tizimdagi korrupsiya holatlarini barchasidan albatta meni xabarim bor. Bu sida ko'p ishlayapmiz. Endi bu tizimni tubdan isloq qilib, soliq idoralari xodimlarini yondashuvlarini butunlay o'zgartiramiz, soliq ma'murchiligini ham iloji boricha soddalashtiramiz. Birinchidan, hozirgi tadbirkorlarni xavf guruhiga kiritish tizimi yopiq bo'lib, intizomli soliq to'lovchilar ham qaysidir hamkori qachonlardir xato qilgan bo'lsa, uning uchun ham javob bermoqda. Bu ham haqiqat. O'tkazilgan so'rovlarga qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilar 70% ushbu soliqning qaytarishda soliq uzilishi koeffitsientini qo'llash, ya'ni yangi joriy qilgan tax gap tizimi adolatsiz ekanini bildiryapti. Soliq tizimidagi korrupsiya bilan bog'liq shikoyatlar haddan tashqari ko'payib ketgani ham tax gap bilan bog'liq. Endi 1-oktyabrdan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarishda soliq uzilishi koeffitsienti qo'llash amaliyoti, ya'ni tax gap bekor qilinadi. Shu bilan birga savdo sanoat palatasi, biznes ombudsman, soha vakillari bilan birga tadbirkorlarning ochiq-oshkora reytingini joriy qilinadi. Bunda kelgusi yil 1-yanvardan boshlab reytingi yuqori korxonalar barcha turdagi soliq tekshiruvlaridan ozod qilinadi. Ma'lumotlar adolatli bo'ladimi yo'qmi? Adolatli bo'ladi. Ularga qo'shilgan qiymat solig'ini ortiqcha qismi bir kunda qaytarib beriladi. Qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi guvohnomasini vaqtinchalik to'xtatib turish amaliyoti bekor qilinadi. Ikkinchidan, kameral nazorat soliqchining quroli emas, balki tadbirkorga xatosini ko'rsatib, uni to'g'rilashga yordam beradigan jarayon bo'lishi zarur. Hozirda esa kameral nazorat to'laqonli soliq tekshiruvlariga aylanib ketgani sir emas va bu korrupsiyaga ham yo'l ochib beryapti. Bu ham haqiqat. Endi kameral nazoratda tadbirkordan hujjat talab qilish yoki uni idoraga chaqirish qat'iy taqiqlaymiz. Umuman soliqchilar o'z dunyoqarashini o'zgartirib, mahalladagi katta imkoniyatlarni ishga solishi, faqat va faqat tadbirkorlarga sharoit qilib berishlari lozim bo'ladi.
Bu masa biz salık tizimini hem özgarışka mecbur bulamız. Ne geçseniz vakti özü, şaraitli özü, hazır ki muammalarda özünü tehlikeli zaman biz halal, pak işlegen tedbirkarga yardım verişimiz gerek. Lekin karsak iki koldan çıkadı. Bunu hem tedbirkarlara unutmaş gerek. Şunun diye alakalı açık aşkara platforma yaratıp her bir rayonda, her bir şaharda soliqchilari ko'rsatgan xizmatlar sifatiga tadbirkorlarning o'zi baho beradigan tizimni yo'lga qo'ysak nima deysizlar? Bu degani sizlar ham endi qo'rqmasdan ochib rayonlaringdagi tadbirkorlik muhitini hozirgi natijaga erishish uchun soliqchilarga baho berasizlar. Platforma orqali bosaçlar aytasizlar, men noroziman. Bu yerda paraxo'rlar bor, bu yerda guruhlar bor. Yo'q, bularga baho berish kerak. Uni ham ko'rib chiqishga roziman. Nima qilsangiz, bekorga qarsak ikki qo'ldan chiqadi deb aytganim yo'q. Agar mana shuni hammamiz birgalikda qilmasak, buni bu dunyo bu illatni yo'q qilish bu oson emas. Buni birgalikda yo'q qilishimiz mumkin. Hammamiz birlashib yo'q qilishimiz mumkin. Uchinchidan hozirda soliqqa oid bitta huquqbuzarlik uchun tadbirkor sifatida moliyaviy jarima, jismoniy shaxs sifatida ma'muriy jarima ham qo'llanmoqda. Endi bunday amaliyot bekor qilinadi. Umuman tadbirkorga qo'llanayotgan jarimalar ular faoliyatini to'xtab qolishiga sabab bo'lmasligi zarur. Shu nuqtai nazardan 3 oyda barcha moliyaviy sanksiyalarni qayta ko'rib chiqilib adolatli me'yorlar belgilab chiqsak, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi. Nima uchun 3 oy deyapman? Taklif beringlar. Har bir rayon, viloyat hokimlari, mana shu bizda moliya idoralari rahbarlari, bosh vazir o'rinbosari Qo'chqorov bosh, Hajjayev bosh ana shu borib uchrashuvlar qiladi. Yana sizlarda nima qiynalayotgan inobatga olib, 3 oy muddatda moliyaviy sanksiya degani moliyaviy sanksiya degan soliqchini nazoratini qaytadan ko'rib chiqib, adolat, adolat qarsak ikki qo'ldan degandek adolatli mezonlar ishlab chiqsak, men o'ylayman, shunga vaqt soat keldi. Bu to'g'ri bo'ladi, sizlarga oson bo'ladi. Biznesimiz rivojlanadi, xalqimiz manfaatdor bo'ladi desak, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi. Shuni qo'shlaslarmi yo'q? Men o'ylayman, qo'shlaslar. To'rtinchidan, tadbirkorlikning soliq idoralari bilan bo'ladigan barcha nizomlarni ma'muriy sud vakolatiga o'tkazamiz. Hozir ayrim masalalarda iqtisodiy sudlarga, ayrimlari ma'muriy sudlarga ko'riladi. Shuningdek, tadbirkorlarning to'g'ridan-to'g'ri sudga shikoyat qilishidagi har qanday cheklovlar olib tashlanadi. Soliq bo'yicha tadbirkorlarga nisbatan da'vo kiritish muddati hozirgi 5 yildan 3 yilga tushiriladi. Bundan tashqari soliq yoki kredit qarzini undirish bo'yicha sud qarori chiqarilganda peniya va foizlar hisoblash to'xtatiladi. 5-inchidan hozirgi kunda tadbirkorlar 140 tadan ortiq hisobot doirasida 8 mingga yaqin ko'rsatkichlar va 16 davlat idorasiga topshirishga majbur. Oqibatda 500 ming tadbirkor har yili bunday turli hisobotlarni tayyorlashga 300 milliard so'm sarflamoqda. Shu bois 2024 yil 1 yanvardan boshlab bir-birini takrorlovchi eskirgan hisobotlar tugatiladi. Barcha hisobotlarni yagona elektron tizim orqali taqdim etish yo'lga qo'yilib, ularning qog'oz shakli bekor qilinadi. Yana bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Klaster tizimiga o'tganimiz qisqa vaqt ichida qishloq xo'jaligida keskin o'zgarishlar qilishga zamin yaratdi desak, bu ham haqiqat. Xususan o'tgan 6 yil ichida 1 gektardan olinadigan paxta hosili 26 sentirdan 34 sentirga yetdi. Ayniqsa Andijon, Buxoro, Namangan, Samarqand, Qashqadaryo, Xorazm, Toshkent viloyatlarida 40 sentirgacha hosil olinmoqda. Paxta cholasini qayta ishlash 2 baravarga oshib 100% yetkazildi.
ip kalava ishlab chiqarish 2.5 barobar, tayyor mahsulot 5 barobarga ortgani bu ham mana shu klaster tizimi to'g'ri ekanligidan dalolat. Kelgusi yilda sohadagi eksportning 1.5 barobar ko'paytirib 5 milliard dollarga yetkazish bo'yicha katta-katta marralar olganmiz. 2022 yilda 3.2 milliard dollar qildik. Buni 5 milliardga chiqarishga imkoniyatimiz bor. Hozir paxta to'qimachilik klasterlarida 600 mingdan yuqori aholi doimiy daromad bilan mehnat qilmoqda. O'tgan yili paxta hosili bo'yicha jahon bozori bilan ichki bozordagi tola narxi o'rtasida katta tafovut bo'lgani oqibatida klasterlarimiz 6 trillion so'm zarar ko'rganidan albatta xabarim bor. Shu vaziyatni hisobga olib klasterlarning 3 trillion so'm kredit qarzdorligi bir yilga uzaytirib berdik. Biz ushbu moliyaviy qo'llab-quvvatlash mexanizmini yanada kengaytiramiz. Jumladan, aylanma mablag'lari uchun 1.5 yil muddatga 3 trillion so'm kredit ajratiladi. Bundan tashqari, paxta va sunni tola olib kelishda transport xarajatlarining 50%ini qoplab beriladi. Xomashyo, bo'yoq, kimyo vositalari, furnitura, sovutish tizimlari va boshqa aksessuarlar uchun 3 yil muddatda boshqona bojidan ozod qilinadi. Hurmatli tadbirkorlar, shu o'rinda sizlarga alohida murojaat qilmoqchiman. So'nggi 7 yildagi soliq islohotlarimiz tadbirkorlarga berilgan yengillik va imtiyozlar natijasida ularning ixtiyorida 120 trillion so'mdan ziyod mablag' qoldi. Mana bugun ham juda katta qulayliklar berilyapti. Xalqimiz bir gapi bor, buni men qaytardim. Qarz ikki qo'ldan chiqadi degan gap bor. Hozirgi kunda mamlakatimizda xufiyona iqtisodiyot ulushi 40%dan ko'proq desak, bu to'g'ri. Biz to'g'ri ishlayotgan, ish o'rni yaratayotgan, ilg'or texnologiya joriy qilib, yangi-yangi mahsulotlarni o'zlashtirayotgan, eksportning oshayotgan biznes vakillari uchun barcha sharoitlarni qilib berishga va bugun aytgan gaplarni yana bir marta sizlar bilan har safar muloqot qilishga butun davlat idoralari mana shu muloqotga tayyor ekanligini aytmoqchiman. Lekin soliqlardan qochib, o'zining majburiyatlarini bajarmasdan kelayotgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar albatta murosasiz bo'lamiz va kurashamiz. Men o'ylayman, sizlar ham shuni qo'llab-quvvatlasalaring, men o'ylayman bu jamiyatimiz o'zgaradi. Takror aytaman, qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar bilan biz albatta murosasiz kurashamiz. Qonun ustuvor jazo muqarrarligini albatta ta'minlaymiz. Mana shuni hech qachon hech kim unutmasa, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Ma'qulmi, yo'qmi? Shu bois tadbirkorlarimiz o'zlari ham bosh bo'lib bunday nopok ishbilarmonlarga saflarda bo'lishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha ham ana shu birgalikda harakat qilsak, o'ylaymanki, xufiyona iqtisodiyotimizni ulushi karra-karra qisqaradi va adolatli, haqiqatli, raqobatbardosh, raqobatli mahsulotni birgalikda amalga oshirishga juda katta xizmat qilgan bo'lamiz. Aziz va muhtaram vatandoshlar, mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichiga har bir yil ulkan dastur va loyihalarni amalga oshirish davri bo'lib qolmoqda. Shu ma'noda kelgusi yillar uchun belgilab olgan reja va dasturlarimizni amalga oshirish albatta oson bo'lmaydi, qiyin bo'ladi, lekin tajriba orttirdik, yo'limiz to'g'riligini bildik. Hayot sinovlaridan toblangan so'zida ham ishida ham qat'iy sizlardek mart va tashabbuskor tadbirkorlarimiz bor ekan, biz albatta ko'zlangan buyuk marralarga erishamiz va men bu yo'lda sizlarga ishonaman. Sog' salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Hurmatli prezident, men sizga 6512 ta ishchilarimiz nomidan katta minnatdorchilik, rahmat aytmoqchi edim. Har siz bilan ko'rishimiz biz mana bizni hamkasabalarimiz ham qo'shiladi. Bu bizga katta kuch beradi, katta energiya beradi. Hozir tushunyapmizki, ularni hattoki dunyo qarashi o'zgarishni boshladi. Ular uyg'ondi, ular harakat qilishyapti, o'z ustida o'qiyapti, ishlashyapti. Mana bizni fermer hamkorlarimizni ne ishtasiz bolalarini chet elga o'qitishga yuborishni boshlashdi. Demak, asosiy bizni oldimizda qo'ygan maqsadlarimizdan bittasi bu odamlarni o'zgartirish, dunyoqarashini rivojlantirish, ko'proq harakatga
olib kelish bu juda to'g'ri, bu klaster tizimi orqali kirib kelyapti. Hurmatli prezident, mana juda katta dasturni bizga tushuntirdingiz, 5 ta yo'nalish, bu hammasi qissa bo'ladigan narsa. Men tadbirkor praktik sifatida buni aytaman. Siz aytdingiz, o'tgan yilda paxta hosilini narxi va dunyoni o'zgarishini tavofuf katta bo'lgani uchun 6 trillion zarar ko'rildi bizi klaster korxonalarimiz. Buni oqibatida mana mato, tayyor mahsulot hech raqobat bosh bo'la olmadik. Lekin biz bozorimizni yo'qotmaslik uchun va chet elli hamkorlarimiz oldiga olgan majburiyatimizni bitirish uchun fabrikalarimizni ishlab chiqarishni to'xtatmadik. Davom ettiryapmiz. Endi shuni inobatga olib bitta taklifim bor, bitta iltimosim bor. Hamma to'qimachilik sohasida ishlaydiganlardan hurmatli prezident, ipki alavani eksport paytida biz 5 sent kilosidan yig'im to'lardik. Shuni vaqtincha 1 sentga tushirib berishga ruxsatingizni so'raymiz. Chunki shu imkoniyatdan foydalanib biz mana shu bizni tayyor mahsulot chiqarish loyihalarimizni tezlashtiramiz va men sizga va'da beraman, eksportimizni yana ham ko'paytiramiz. Qudratov bilan Hajjayev, Qo'chqorov hammalaring tez bir haftaning ichida agar bu haqiqatda bular mana aytgan hozir 1.5 trillion kreditni cho'zganimiz bilan agar buni joy-joyiga qo'ymasak, bularda baribir yuki osilib ketaveradi. Hamma klasterlarda shu muammosi bo'lsa, bu muammolardan yakka-yakka har bittasi bilan gaplashib, bir haftaning ichida taklif beringlar, men qo'l qo'yishga tayyorman. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. 20-yilda menga kelajak bunyodkori medali bergansiz. Yoshdagi o'rnak bo'lishim uchun qo'limdan kelgancha harakat qilib kelyapman. Minnatdorchilik bildirmoqchiman. Undan tashqari yaratib bergan sharoitlaringizga ko'ra, El-Yurt Media jamg'armasi mablag'lari hisobidan AQShning Webster universitetida magistratura o'qib oldim. Ruxsat bersangiz, shu El-Yurt umidchilari nomidan ham hamda tadbirkorlik nuqtai nazaridan bir taklifim bor edi. Marhamat. Biz oilaviy mehmonxona qurish sohasiga boshladik. 35 ta xona qurayotgan joyimizda 50 tadan 100 ziyod xona bo'lsa, 3 yulduz olsa, davlat tomonidan subsidiya beradi deilgandi. Bir odamlar bilan maslahatlashib, shu mehmonxonamizni kattalashtirdik. 35 ta xona edi, 52 ta qildik. Afsuski, bu subsidiya 23 yil yakuniga qadar amal qilish kerak edi. Biz mana kuzda ochilishimiz kerak. Lekin subsidiya bekor bo'lgan. 50 ga yaqin tadbirkor ish boshlagan, kimdirlar yakunlagan, lekin afsuski subsidiya bekor bo'lgan. 24 yildan yaqindagi mana turizm qaror agentligi bo'lib subsidiya tiklandi, lekin afsuski qiyro shartlarda. Biz 35 ta xonamizni 52 ta qilgandik, yangi subsidiya 60 ta xona bo'lish kerak kamida. Biz to'g'ri kelmayapmiz. Shunga ruxsat bersangiz, boshlab qo'ygan tadbirkorlar ishini oxiriga yetkaz olishiga bir yordam bersangiz. Abduhakimov bormi? Sizga o'xshagan oldin ishni boshlab 55 ta qilgan bo'yicha amalga oshirib qo'ygan kassinsangizni biz alohida sizlar uchun cho'zib beramiz. Ma'lumot to'g'ri bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Avvalambor buxorolik tadbirkorlar nomidan sizga chuqur minnatdorchiligimizni bildirsam. Chunki biz tadbirkorlarga hali bunaqa e'tiborlar berilmagan edi. Ana misol bugun bizni ko'krak nishoni bilan taqdirladingiz, katta rahmat sizga. Tabriklayman. Bizning korxonamiz 2002 yil ochilgan bo'lsa-da, 2017 yilgacha faqat dori vositalari sotish bilan shug'ullanib kelgan edik. 2017 yil siz boshchiligingizda o'tkazilgan video selektorda siz aynan bizning korxonamizga xususiy ko'p tarmoqli klinika ochish uchun yer ajratishga topshiriq bergan edingiz. Shundan keyin bizning korxonamizni ish faoliyati tubdan o'zgarib ketdi. Hurmatli prezident, kecha mana shu bo'lib o'tgan Rod Show dasturida qatnashdim. Bu yerda juda ko'p takliflar bor ekan. O'sha yerda men dorivor vositalarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. Chunki bu loyihani agar amalga oshirsak, 19 million dollarlik dorilar ishlab chiqaramiz va 200 ta yangi o'rin ish o'rni ochamiz. Dolzap loyiha bu O'rta Osiyoda yo'q hali. Agar shuni olsa, agar men o'ylaymanki, men o'zim endi dori darmon sistemasi ham ishlab kelyapman, klinikamiz ham bor. Bu juda kerakli preparatlar ishlab chiqariladi.
Bugundan boshlab hozirman topshiriq beramiz. Alohida kerak bo'lsa mana bosh vazirimiz nazoratga oladi, Hajjayev nazoratga oladi. Qaror, loyiha. Qani Botir, qanday qilib tezroq yordam berasan buni inobatga oldirishga? Hurmatli prezident, siz aytgan qisqa muddatlarda bu liniyani ishga tushiramiz va xudo xolasa taqdimot qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Buyuk Britaniyaning universitetini bitirganman. Bugun sizga savol emas, bitta iltimos bilan chiqmoqchi edim. Bilaman, bugungi kunda juda ko'p yoshlar tadbirkor bo'lishni orzu qiladi. O'zim yosh bo'laman, bilaman, shu yangi O'zbekistonning kelajak tadbirkorlar ma'matida bir hayajon bor. Shunga shu hayajoni bor studentlarmi yoki endi boshlagan tadbirkorlarga bir maslahatmi yoki stimul bersangiz juda xursand bo'lardik. Stimul shunday, mana men bugun aytdim, 44 ta tadbirkorga orden medallar berdim. 126 ta qo'l qo'ydim faol tadbirkor ko'krak nishoni. Mana shu stimul nima demoqchiman? Tadbirkor bo'lish va obro'yli tadbirkor bo'lish juda og'ir. Bularda agar har biri eng muvaffaqiyatli tadbirkorni ham hayotini surishtirsangiz, ular juda ko'p o'zida usta ishlaydi. Boshqalar dam olgan paytda bular kitob o'qiydi. Boshqalar boshqa ish bilan shug'ullanganda bular dünyanı kezadi, borib o'rganib keladi. Mana shu har bitta tadbirkorni taqdirini olsangiz, agar bugun ular bilan bir gaplashsangiz, har bir tadbirkor o'zini ustida ishlash bilan o'zini mana shu oilasida, farzandlarida namuna bo'lish uchun tadbirkor bo'lish bugun oson emas hozirgi sharoitda. Ikkinchidan tadbirkor eksport qilish. Nima uchun eksport degani nima degani? U bozor topish. Eksport degani raqobatbardosh, azob u bozor topish. Mana shu yerda o'tirgan har bir tadbirkor, eksport qilayotgan tadbirkorlarga men ta'zim qilib rahmat deymanki, bu O'zbekiston brendini biz sezmayapmiz. Mana birinchi marta 1 milliardga yaqin biz agar bir paytlari biz mana shu yerlarni paxta g'alladan olib 200 ming gektardan yerdi tadbirkorlarga, ishbilarmonlarga, kam ta'minlanganlarga tarqatmaganimizda edi. Bozorimiz shunda arzon bo'lmasdi. Siz bitta narsani bilishingiz kerakki, mana shu tadbirkorlarga ko'rib havas qilib, lekin bir narsa, men prezident bo'lib kelajakda ham bu tadbirkorlarga nima imkoniyat bo'lsa, hammasini yaratib berib bular bilan bamaslahat, bular bilan muloqot qilib, jonajon vatanimizda iqtisodiyotini barqaror qilishga, ishchi joylarini tashkil qilishga bular juda katta hissa qo'shayapti va men bulardan minnatdor bo'lib, mana shunday olqishlab, sekin-sekin mana bu yil 6000, mana kelgusi yil men inshaalloh 6000 dan ham kam savol bo'ladi. Lekin qiyin-qiyin savollar bo'ladi. Biz osonni yechib bo'ldik endi. 6000 bo'lmasa ham, 2000 bo'lsa ham endi mendan yuqori darajadagi endi shu dunyo hamjamiyati raqobatbardosh davlatlarda rivojlantirishga tadbirkorga qanday-qanday qonunlar, qanday-qanday farmon va qarorlar kerak bo'lsa, birgalikda sinovdan o'tkazib, albatta bu qarorlarni qabul qilamiz va yakka yagona sizga motivatsiya shunga tayyor bo'lib mana shunga munosib bo'lib har kuni o'z-o'zingizda ishlasangiz bitta narsa motivatsiya, faqat bilim. Savol-javob tarzida davom etgan ochiq muloqotda zalda o'tirgan va barcha hududlardagi studiyalardan tadbirkorlar so'z olib, o'z muammolari, takliflari yuzasidan davlat rahbariga murojaat qildilar. Har bir masala bo'yicha shu yerning o'zida mutasaddilarga ko'rsatmalar berildi. Bugun o'z kasb bayramiga ega tadbirkorning qutlug' sanani tantana qilish uchun sabablari yetarli. Yangi imkoniyatlar bir tomon bo'lsa, shaxsan davlat rahbarining qo'lidan orden va medallarni qabul qilib olish yorqin voqelikning yana bir kulminatsiyasi. An'anaga ko'ra, bu safarga ochiq muloqot arafasida prezident farmoniga muvofiq respublikamizning iqtisodiy qudrati va eksport salohiyatini oshirishga katta hissa qo'shib kelayotgan tashabbuskor, kreativ, fidoiy tadbirkorlarning bir guruhi yuksak davlat mukofotlariga sazovor bo'ldi. Orden va medallarni shaxsan prezident qo'lidan olishning hayajoni, shuuri boshqacha. Mana bu chinakam motivatsiya, ishonch. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev.
Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Ozgina qilgan mehnatimni yuksak baholab, sizning qo'lingizdan mukofot olganligim uchun sizga chuqur minnatdorchilik, rahmat aytmoqchiman. Hozirgi bizni Made in Uzbekistan tamg'asi bilan Namanganda ishlab chiqarilgan mahsulotlar Yevropaning mamman degan bozorlarida sotilayotganligini oldin orzu qilib ushlarmikin deb yurgan. Mana bugun orzularimiz ushaldi. Buning natijasida biz tadbirkorlar shunday o'ylaymizki, sizni biz tadbirkorlarga yaratib berayotgan sharoitlaringiz mevasi deb bilamiz. Xudo xohlasa, yaqin yillarda sizga barcha mehnatingizga munosib bo'lish uchun Namangandan bir yilda 1 milliard yevrolik eksport qilamiz. Мойнақлы қызыңыз Бекжанова Амина боламын. 2017 жылы Мойнаққа өзіңіздің бірінші қызмет сапарыңызда Мойнаққа келіп, бір ітібарсыз қалған, ешкім ітібар бермеген жерге келіп, мәдениет Мойнақтан басланады деген сөзіңізді және бір сіздің бір датыңыз бар еді. Егер біздің реформаларымызға кім сенбесе, Мойнаққа келіп көрсін деп. Неге? Yılda Мойнаққа турист бай, турист бе кейін басам. 2022 жылы статистика бойынша 55 мыңнан туристлер келді. Өзімнің атымнан Қаралпақсталды тәдбіркарлар, Қаралпақсталды хайал қызлар тәдбіркарлар атына сізге міндеттаршылық білдіремін. Бұл сыйлықты тек мен өзім емес, Мойнақтың сыйлығы деп қабілетімен, Құдай қаласа барлық күшіге жігерімізді отанымыздың раважландыруында, тәдбіркарлықты раважландыруға бар күш қуатымызды жұмсаймыз деп сізге сенім білдіремін. Ассаламу алейкум. Қорханамызда 150-дан ашық адам ішлейді. Біз табиғи чарымдан киім ва харқыл аксессуар ішлап шығарамыз. 300 хылдан артық махсулотларымыз да бар. Қорханамыз еңгі, чыройлы, адамлы хар күні маза қылып, хурсан қылады. Сіз бізаны бақылы қыласыз, біз ұланы құрмат қылып, бақылы қыламыз. Сізге рахмат, бізге шарайт қылдыз, онсон ішлаш, еңгіл ішлаш, конвертация бор, кредитлі арзон, проверкілі кемайды, анча кемайды. Ман 28 жылдан бері шлиман соқасыда, ешлігімден. Хозыршы оқырғы еллары жүда-жүда онсон боп кетті. Біз ям хар ел олдын 10%-ге купайтырардық, хозыр хар ел кибаравар купайтырамыз. Шчыланы ям, объемланы ям, производственланы ям. Бізаны принципіміз арзон, бізаны кей материалладан, бізаны терадан, матуладан қымат, ажойып, қызықарлы нәрсен шығарамыз. Біз маузым дизайнерман, хар, енгі, хар күні енгі нәрсі шығарамыз. Арзон тері оламыз, ажойып, қымат нәрсі шығарамыз. Шу бізаны принцип. И Узбекистан брендіні ревожіланамыз. Бұтын дүние танықлы бұсы, ұшы бренд бұсы, қымат росоцы болады, фойданы купроксы болады, дарамат коттыро болады. Шу бізаны принципіміз. Сізге рахмат, наградаға жүді көтті рахмат, бұ факат мәңгемаз, бұ бұтын қорханамызге рахмат, бұ хамма, әрті ешқонаге борсам, қарбитті ішчісіге құлге берам айтамамы, үйге оғорген, болайы құрсат, бұ саны киям, бұ болайын құрсан бұсы, саныян құрсан бүген. Қорханады бір қал адамлы бұр, 28 жылдан бір ішлеген адамлы бұр, мандан көп ішлеген адамлы бұр, 25 жыл, 20 жыл, элитада ошық адам, 20 жылдан ошық кішейді бізді, бітті ойлы, ұшанчы ұфакат мәңгемаз, хаммаге бұ, рахмат сізге. Sizlarni har safar men mana shu namuna qilib ko'rsatishimdan har safar sizlar bilan o'zim uchrashimda meni maqsad muddaom bitta narsa. Umuman davlat tizimidagi har bir rahbar tadbirkorni siz deb yashagan rayonda muammo bo'lmaydi. Bitta narsani hammamiz bilishimiz kerak. Bu dunyo o'zi kurash dunyo. Hech qachon kurashsiz, mehnatsiz bilasizlarmi, belimizni mahkam bog'lab tirishib vatanimiz uchun, xalqimiz uchun agar shu qandaydir katta-katta marralarni kurashmasak hech qachon natijaga erisha olmaymiz. Har bir insonga baribir qaysi lavozimda bo'lish qat'iy nazar, qaysi sohada ishlash qat'iy nazar motivatsiya kerak. Xalqni hurmati, e'tirofi kerak. Men o'ylayman, mana shu bugungi ordenlar ham sizlarga katta-katta motivatsiya beradi, sizlarga g'urur, iftixor
farzandlaring, nevaralaring, qarindoshlaring qanday g'ururlanadi. Bir insonga o'zi baxt nima? Ana shu vataniga halol xizmat qilish. Bir insonga baxt nima? Farzandlarini oldida farzandini kamolini ko'rish. Eng katta menga mezon vatanparvarlik. Katta-katta shunday marralar olganlaringizni va iqtisodiyotni tushunganlaring, o'zlaringiz sohalaringiz ichiga kirganlaring, qaysi davlatga qanday eksport qilishlaring, buni sifati qanday bo'lish kerak deb menga masala qo'yganlaringda man bilasizlarmi, menga bundan katta kuch qudrat kerak emas. Mandan so'rasalaring, har yilgi sizlarga orden berishga tayyorman. Har birlaring qahramonsizlar, sizlar fidoisizlar. Sizlar xalqimizga o'rnaksizlar, mahalla faxrisizlar. Iloyim sog'-salomat bo'linglar. Iloyim mana shu yurtimizni tinchligiga ko'z tegmasin. Iloyim sizlarga o'xshagan zabardast tadbirkorlarimizni Xudo taolani yaratganda o'zi qo'llab-quvvatlab, sizlarni birlaring ikki bo'lsa, jonajon vatanimizni biri ikki bo'ladi, men bunga ishonaman. Ishonchli. O'zbekiston 24.